Bor o'yinlarga munosabat ham xuddi shunday va bugungi uchrashuvda ham faqat uchastka uchun sherlar maydonga tushadi. Qiziqum esa ligada qolish uchun raqib tanlaydigan vaziyatda emas va ular o'tgan turda qarshida Nasab bilan 0-0 durang natija qayd etdi. Bu g'alabaga teng edi va sobiqda qolgan barcha o'yinlarda ijobiy natija qayd etishga harakat qiladi. Ayniqsa mana bunday Qiziqumga qarshi o'yinlar orqali uchastkani rasmiylashtirish harakatida bo'ladi. Dragon Chiran jamoa sardori Paxtakorda. Tarkiblarga birozdan keyin to'xtalib o'taman. Qiziqumda 4-2-3-1 taktik sxema Jamshid Saidov klubni qabul qilib olgandan keyin bir qator o'zgarishlarni amalga oshirdi. Tarkibdan himoya vakillarini ham tayin zonasida o'ynaydigan futbolchilarni ham e'tirof etib o'tishimiz mumkin. Hammasi haqida sharhlovda to'xtalaman. Paxtakorda 4-4-2 taktik sxema jamoa bu ko'rinishni murakkab bahs bo'ladi shekilli. Zarba to'g'ridan to'g'ri jarima maydonchasiga to'p kirdi. Sayfiyev uzoqlashdi. Hozir esa Qiziqum oldinga qarab boryapti. Jarima maydonchasiga to'p yetkazib berildi. Mana imkoniyat bo'lishi mumkin. Sherali Jo'rayev zarba bera olmadi. Umuman hakamlik yana mavzuga aylandi bu turda, bu haftada. Hozir Paxtakor keskin hujum tashkil etdi. Gol bilan tugatishi mumkin, shunday bo'ldi. Diyor Xolmatov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bu uzatma paytida ofsayd yo'q. Mana Farruh Sayfiyev kirib bordi. Pas berdi orqaga va darvozabonga tegib kirib ketdi. Xolmatov chiroyli gol urdi. To'g'ri tepib markazdan darvozaga kiritib yubordi. Sayfiyev bu yerda golli pasni amalga oshiryapti. To'xtatmasdan turib yaxshi ko'rdi. Bosh bilan qaytardi. Kenjiboyev uzatmasdan keyin lekin himoyachilar yaxshi o'ynadi. Bannashak Chiran o'tib ketyapti. Chiran juda sodda o'ynadi, o'tib ketdi. Bordi. Lekin to'pni undan deyarli Qiziqum ham raqibga o'ynashga berib o'zi ham hujumga o'tishga intilyapti. Jarima zarbasi tashqaridan Aziz Turg'unboyevga nisbatan qo'pollik va Jo'rayev ogohlantiriladi. Yo'qmidi? Bilib olamiz. Va chiziqni ichidami, tashqarisidami? Sariq bu. Ochiqchasiga yana bir mulohaza bor bu jamoa haqida, buni keyin ana vaziyatdan keyin o'rtoqlashaman. Yuqoridan to'p yetkazildi. 2-0. 2-0. Yuqoridan Xolmatov uzatdi. Hamurabekov Odiljon raqib darvozasini ishg'ol etdi. Farruh emas bu, Odil Hamurabekov. Qiyin vaziyatda himoyachi bilan birga bir kurashdi. Yarim soatda 2 ta gol urish. Yarim soatda so'nggi bor 2 ta gol urgan jamoa penalti yo'qmi? Kenjaboyev turib ketdi o'rnidan, hammani aldab yuribdi. Pas berdi. Qiziqum vaziyatni o'nglash uchun hujumga otlandi. Biz esa boyagi vaziyatni ko'ramiz. Do'stlar, birinchi kadr penalti bordek ko'rindi. Kenjaboyevni to'xtamaganligiga qoyil qoldim. Shulya yana o'tib ketyapti, kirib bordi. Penalti. Qiziqum nihoyat penalti ishladi. Bu yurish ortidan bar bo'lmagandan keyin endi ko'rilmaydi. Takror lavhani faqat siz va biz ko'ramiz. Akaki Shulya Sayfiyevni aldab o'tdi, ichkariga qarab bordi. Bilmadim, bahs. Bu bahs. Sport formasi. Demak, diqqat bilan kuzatamiz do'stlar. Islom Kenjaboyev zarba yo'lladi, gol urdi. Hisobni qisqartirdi. Qiziqum qaytayotgandik. Tanaffusga yaqin. Demak, Qiziqum gol urdi. 1-2 endi. Mana qarang. Mana bunda aniq ko'rinadi doston. Bu penalti bahsli. Lekin var yo'q bu endi. Kenjaboyev esa gol urdi. Lekin do'stlar, bir tomondan Kenja yana bir uzatma, zarba golga aylanib ketishi mumkin edi, ozgina qoldi. Hozir mana yuqoridan Shulaya to'pni yetkazib berdi. Nursiz o'ldi. Va Paxtakor 3-chi golga yaqinroq keldi. O'yindan tashqari holat deb baholayapti hakam. Dostonni ofsaydda turdi. Chiziqni hozir esa qanday o'tib ketilyapti, e'tibor bering, zarba. Ertaroq hal etish qiyin, lekin baribir xotirjam bo'lib olish niyatida mana g'iyosib kirib bordi.
What a... Hakemler de şikintiler. Yukarıdan top başarı berli yaptı. Kızılkum'da imkoniyat. Zarba! Oooo! Kuvatov koydu chiroyli zarba uchun to'g'ri qildi. E'tibor bering do'stlar. Kuvatov qanday vaziyatda jamoasini qutqaryapti? Mana sizga Sanjar Kuvatovning reaksiyasi. Shunchaki qoyil. Hujumi yuqoridan to'p yetkazib berilyapti va Xobov zarba. Yana aniq bordi lekin sindib. Keyin o'yin shunday ko'rinyapti. Shatskiy ham buni ta'kidlab o'tdi deganda ha bor. Ismoniy holat bo'yicha muammo bor. Pas berdi birga bir vaziyat Sobir Xo'jayevda. 3-1mi? Yo'q. Doston zo'r o'yladi. Sobir Xo'jayev ham kirib keldi. Qo'yil Ilyos. Vahobov qo'ydi buzmadan qo'rqdi. Indamadi. Mana tortmadi. Aylanib o'tmoqchi bo'ldi. Darvozaboniga ishondi. U to'g'ri qilgan ekan. Kuchayganligi rost. Mana 77-raqam. Shu yigit xatoga yo'l qo'ydi. Hozir bu xatoni Paxtakor kechirmasligi mumkin. Hisob 3-1. Sobir Xo'jayev farqni 2-2 oshirdi. Hisobni Paxtakor foydasiga mustahkamladi va bu yog'iga mana. Va bu yerda chiqib keldi hujumchi. Bannashak. Sobir Xo'jayevga Farruxdan pas. Sobir Xo'jayev xotirjam darvozabon hali o'rniga qaytib ulgurmagandi. Sayfiyevni vaqtida ko'rishi Sobir Xo'jayevni va Sardorni to'pni darvozaga tushirib qo'yish. Paxtakor safarda Qizilqum bilan o'yinda va Qizilqum hisobni qisqartirishi mumkin edi. Darvozaga kirib ketayotgan to'p qaytarildi. Ilyos boshirgan ekan jarima maydonchasiga to'pni. Kimni qo'liga tegdi o'zi? Qosh. Qo'liga tekkan ekan Azimiddinovni. Darvozaga kirib ketayotgan to'p ham so'nggi chora sifatida darvozaga kirib ketayotgan to'pni qaytarib qolganligi uchun Azimiddinov so'nggi chorani qo'lladi deb topdi hakam. Shunday baholadi va qizil kartochka berib uni maydondan chetlatdi. Endichi. Hakam ruxsat berdi. Shulaya gol urdi, hisob qisqardi. Bugun juda ko'p harakat qildi shu yigit va nihoyat penaltidan bo'lsa-da hisobni qisqartirdi. 2-3 Qizilqum Paxtakor. Shulaya mana o'ng oyog'ida juda ishonch bilan darvozabonni hatto aldadi ham va hisobni qisqartirdi. To'p shu darajada kuchli tepilgan ekan, to'rga tegib bittaga yetkazdi. Taqibchilardan ancha o'zib ketdi. Do'stlar, shu nuqtada xayrlashamiz. Transfer rejissori Jamoliddin Suyarov, Shahrixo'ja Abdulla Nurmonov. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.